Hazır juda ham katta muammo bizda semizlik ko'payibdi. Semizlik ko'paygan sari semizlik ham neyroendokrin buzilishlarga olib keladi. Shu qizlarda hayz vaqtida kelmaydi. Hayz kelsa ham anovulator bo'ladi. Anovulator nima degani? Ya'ni tuxum hujayra yetilmaydi, yorilmaydi, ovulyatsiya bo'lmaydi. Mana shu keyin anaqa rus tilida porochniy krug deydi. Shu porochniy krug hosil bo'lib, qizlarda keyinchalik bepushlik ham bo'ladi. Semizlikning sababi nima? Hozir birinchidan mayna harakat kam bu ham eng yomoni bu semizlik ki alıp geliyen narsa bizden fast foodla. Fast food, gazli içimlikle bula hamasi semirtiradi. O'shaning uchun hozir masalan bizning yoshli guzida semizlik umuman bo'lmas edi tengdoshlarimiz ichida. Hozir kichkina qizlarning ichida juda ham ortiqcha vaznli qizlar ko'p. Davlatimiz bu taraflama zo'r desa ham bo'ladi, hamma narsa bor yil davomida. Meva, sabzavot, sutli mahsulotlar, mashlarni yeyish kerak, go'shtlar, lekin fast foodlarni endi bir haftada bir marta ki bir ayda bittice yegisi kese yesin. Lekin daimi fast food yiyiş hiç mümkün olmaz.